Biz hozir aynan Rasulullohni ko'proq eslayotgan oyda turibmiz. Biz ummat o'laroq yil 12 oy Rasulullohni eslaymiz. Payg'ambarimizning ismlari aytilganda sallallohu alayhi vasallam deymiz. Iymonimiz mukammal bo'lsa qalbimizda titroq, ko'zimizda yosh paydo bo'ladi. Shunda zotga Qur'on nozil bo'ldi. U zot Qur'onga amal qildilar va bizga ko'rsatib berdilar. Keling, Rasulullohning bag'ri kengliklaridan bir misolni tarixdan eslaylik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qalblarida adovat, xafalik, kek, alamzadalik, nafrat degan narsani yulib tashab, olib tashab, xuddi hech narsa bo'lmagan, do'st bo'lgan kabi Makka fath kuni Makkaga kirdilar. Savol, Makka ahli kim edi? Makka ahli payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yolg'onga chiqargan mushriklar edi. Men payg'ambar bo'ldim deganlarini yolg'onchiga chiqarsan, yolg'on gapiryapsan. Makka ahli payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni majnunga chiqardi. Qur'on nozil bo'ldi desa, "Abu jinni bo'lib qopti" deyishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning da'vatlari bilan makkaliklar islomga kirsa bu sehrgar ekan, odamlarni o'z yo'liga kirgizib olyapti dedi. Makka mushriklari sahobalarga aziyat berdi, qatl qildi. Makka mushriklari sahobalarni o'z yurtlaridan chiqib Habashistonga, so'ng Madinaga hijrat qilishga majbur qildi. Makka mushriklari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga masxara tovuz sherlar to'qidi. Rasulullohni ustlaridan kuldi. Tili bilan, qo'li bilanchi tosh otib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tishlarini sindirishgacha bordi. Makka mushriklari Uhudda va bir qancha janglarda Rasulullohga tish tirnog'i bilan sahobalarga dinga qarshi kurashdi. Makka mushriklari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qancha aldadi, xiyla qildi, buni soni ko'p. Juda ham Rasulullohga ko'p ziyon yetkazgan xalqni ustidan xohlagan ishini qilishlik imkoniyati bilan Makkaga kirdilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Sizlarga shu joyda bir gap aytay. Hayotda agar bizga bir inson nohaq yomonlik qilsa, insonlar ichida bizni uyaltirsa, bizni aldasa, bizni obro'mizni to'ksa, kullarni kutib yashaymiz. Qachon bir kun kelar ekanki, men ham shuni alamimni olsam, qasosimni olsam deymiz va imkoniyat bo'lganda darrov foydalanamiz. Bitta bizga bir inson yomonlik qilsa yo ikkita narsada yomonlik qilsa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Makka mushriklarining yomonlik qilganini soni yo'q. Tasavvur qiling, imkoniyat bo'ldi, o'sha yomonlik qilgan insonlarni ustidan fath qilib kirdilar. Hamma tim taraqay musulmonlarni, sahobalarni, rasullarni ko'rib uy uyiga kirib ketdi. Shunda Rasululloh sallam aytdilar: "Nima deb o'ylaysizlar? Nima deb gumon qilyapsizlar? Men sizlarni nima qilishim mumkin hozir?" Makka mushriklari sahobalarni, musulmonlarni vajohatini ko'rib dediki: "Ey Muhammad, sen birodarimizni o'g'lisan. Abdulloh otang bizni birodarimiz edi. Seni bobong Halim va Rahmdil inson edi. Amakilaring Abu Tolib va hokazo Qurayshning kattalari edi. Sen yaxshi bir insonlarning zurriyotisan" dedi. Qo'rqdim. Chunki ular Rasulullohga qarshi hatto harakatda hech qanaqa zulmdan to'xtashmadi. Ayollarga nisbatan ham, bolalarga nisbatan ham hamma tomonlama zulm qildi. Lekin Rasulullohni bugun fath qilib kelganlarini ko'rib ular qo'rqishdi. Azizlar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima dedilar shu vaqtda? "Men sizlarga Yusuf akalariga aytgan narsani aytaman" dedilar. Yusuf alayhissalom bilasizlar, akalarining adovatidan, ko'rolmasligidan quduqqa tushdilar. Quduqdan arzimagan bir pulda Misrga qul qilib sotildilar. Misrda qanchadan qancha dashnomlarga va eng kattasi tuhmatga qolib zindonman bo'ldilar. Umrlarini aksarini zulm ostida o'tkazdilar. Lekin Alloh zulmga sabr qilganliklari uchun u kishini bosh vazir qilib qo'ydi. Misrga vazir qilib qo'ydi. Kuni kelib akalari kelgandan keyin "Men Yusufman" dedilar. Akalari qo'rqqanda aytdilar: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Qala la tathriba alaykumul yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin." Sadaqallahu alazim. Bugungi kunda sizlarni ayblash yo'q. Sizlarni Alloh mag'firat qilgay, u rahim qilguvchilarning rahimlirog'idir deb Yusuf alayhissalom akalariga kechirimli bo'ldilar. Payg'ambarimiz aytayaptilar: "Sizlar menga shuncha adovat qildinglar, tish tirnog'inglar bilan qarshi kurashdinglar, vaholanki men haq payg'ambar edim. Menga nozil qilingan Qur'on haq edi, lekin sizlar shunga qarshilik qildinglar. Bugun menda imkoniyat bo'lsa ham, bilinglarki Yusufni
akalarga aytgan gapni aytaman deb shu oyatni o'qidilar va barcha Makka mushriklarini kechirib yubordilar. Ana shundoq bag'ri keng, ana shundoq u zotga qanchalik yomonliklar qilsa ham kechirishlikka qodir bo'lgan bir zotni bugun biz hayotlarini eslab turibmiz. Buni nimasi bid'at? Rasulullohning har bir axloqlarini eslab ibrat olaroq sizga yetkazishimizda nima bid'at? Xolasak Rasulullohning bu sifatlarini bir piyola choy ustida eslashimiz mumkin. Xolasak masjidda, xolasak ko'chada, xolasak mashinada, xolasak yo'l yurib. Buni hech qanday bid'at joyi yo'q. Modomiki biz buni ibodat deyotganimiz yo'q. Modomiki Qur'on va sunnatda aynan deganimiz yo'q. Rasulullohni o'rganish haq bor narsa.